qancha jafoni menga ehson ayladi. Kuni tun bu yosh jonima azob berib qiynadi. Yurak berding, ishq berding, o'ntirding yo meni. Oy yuzingni oldida meni sarson ayladi. Yorni sevib hatto bir bor o'z bag'rimga bosolmasam, yosh jonimdan umid uzib dunyoni tark etolmasam, qushlarga ham qanot berding orzularim qayirmagin. Mehrdan ayırmagin. Ey falak bunca cefanı menge ihsan ayladi. Yani yolum ravon bo'lsa gullar terib bermasmidi? Qo'llardan mahkam tutib bog'da sayr qilmasmidi? Tun kechalar sendan umid, yordan umid dilim vayron. Bu holimga yer osmon jon beruvchi o'zing hayron. Ey falak bunca cefanı menge ihsan ayladi. Ey falak bunca cefanı menge ihsan ayladi. Ey bunca cefanı menge ihsan ayladi. Menge ihsan ayladi.